995 dollardan umra safariga borishni sizlarga tavsiya qilib qolgan bo'lamiz. Assalomu alaykum. Umra safariga bormoqchi bo'layotganlar, arzon narx qidirayotganlar, rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidays firmasi orqali umra safarini sizlarga tavsiya qilamiz. 995 dollardan 5 iyulga Xudo xohlasa Toshkentdan reysimiz bor. Aloqaga chiqsalaring, ma'lumotini yetkazib beramiz. Bundan tashqari 30 Toshkent Jidda yo'nalishidagi reysimiz bor. 1040 dollardan sizlar uchun. 7 Toshkent Jidda yo'nalishidagi reysimiz. Buni ham narxini 1040 dollardan qilib belgiladik. Xo'p, birinchi Farg'ona Jidda yo'nalishidagi reysimiz bor. 1050 dollardan 19 dona joyimiz qoldi. 8 Farg'ona Jidda yo'nalishidagi reysimiz bor. Buni ham 1050 dollardan 15, 22, 29 Farg'ona Jidda yo'nalishidagi reyslarimiz iyul oyiga 1050 dollardan. Inshaalloh ekrandagi raqamlarga O'zbekistonning 12 ta viloyatidan aloqaga chiqib, to'liq ma'lumotga ega bo'lib, onlayn joy bron qilsalaringdan bo'ladi va ofislarimizga tashrif buyurilish imkoniyati ham albatta sizlarga bor. Ziyoratchilarimizga Madina Munavvarada 100 metr masofadagi гостиница, Makka Mukarramada 700 metr masofadagi гостиница miz tayyorlangan. Xudo xohlasa Madina Munavvarada 2 mahal, Makka Mukarramada 3 mahal o'zbek milliy taomlari, Madina ziyoratlari, Makka ziyoratlari, Qizil dengiz sayohati firma hisobidan alohida ishchi guruhimiz Ravzai Sharifga tashrif masalasida o'z faoliyatlarini olib borishadi. Xudo xohlasa yuqori yilli, malakali, tajribali ellikboshlarimiz bir umrga tatigulik umra safarlarida ishonchli hamsafar bo'la olishadi. Aeroportda kamzil, bejik, sumka hamda mana shunaqangi qiymati 200 ming so'm turadigan uchish yostiqchalarni ham bepulga sovg'a qilinadi. Bu nima uchun desalaring, avtobusda hamda samolyotda uxlashayotganda bo'yinlari ketib qolmaydi. Nima deydi? Oz bo'lsa ham charchashni oldini olish uchun mana shu narsani biz tashkil qilganmiz. Buni ota-onalaringga hadya sifatida taqdim etamiz inshaalloh. Va yana sizlarda qiziqtirgan savollar bo'lsa, ekrandagi raqamlardan ma'lumot olishliklaring mumkin. 5 kishi, 10 kishi ko'pchilik bo'lib umra safariga bormoqchisiz, bizga aloqaga chiqinglar, narxidan chegirma qilib beramiz. Inshaalloh aziz yurtdoshlar, sizlar 50 ta, 60 ta odam yig'asizlar, hamkorlikda ishlamoqchisizlar. Biz sizlar bilan hamkorlikda ishlaymiz. Hamkorlarni ham bemalol taklif qilib qolamiz. Aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar, ajoyib sharoitlar, rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidays firmasi orqali ekrandagi raqamlarda WhatsApp hamda Telegramlarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqsalaring bo'laveradi xudo xohlasa. Videomizga like bosib, kommentariyaga yaxshiliklar yozib qoldirib, umra safariga bormoqchi bo'layotganlarga aynan mana shu videomizni yuborib qo'yinglar. Bizga obuna bo'linglar, arzon narxlarda o'tkazib yubormaysizlar.